Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligiga xush kelibsiz. Bugungi matbuot anjumanida millatlararo munosabatlar va xorijiy davlatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi rahbariyati ishtirok etishyapti. Umuman mamlakatimizda millatlararo totuvlikni ta'minlash, do'stlik, hamkorlik, hamjihatlikni yo'lga qo'yish masalasida o'ziga xos o'rin tutayotgan qo'mitaning 2021 yildagi asosiy vazifalari hamda amalga oshirayotgan ishlari bo'yicha ma'lumotlar beriladi. Bugungi matbuot anjumanida hamda bugungi mavzu bo'yicha jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga javob qaytariladi. Hurmatli teletomoshabinlar, bizni O'zbekiston 24, UzReport telekanallari orqali hamda O'zbekiston 24 radio kanali orqali to'g'ridan to'g'ri jonli efirda tinglab tomosha qilyapsiz. Umuman bugungi mavzu bo'yicha qo'mita faoliyati bilan bog'liq savollar, fikrlar, mulohazalar bo'lsa, bizni Telegram manzillarimizga hamda ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimizga yo'llashingiz mumkin bo'ladi. Bugungi matbuot anjumanida millatlararo munosabatlar va xorijiy davlatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi raisi Rustambek Qurbonov, mazkur qo'mita raisi o'rinbosari Azamat Toshev hamda qo'mitani bo'lim boshlig'i Feruzbekovlar ishtirok etishyapti. Shuningdek, studiyada ham turli milliy madaniy markazlar faollari qatnashyapti. Hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, dastlabki so'zni mavzu bo'yicha millatlararo munosabatlar va xorijiy davlatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi raisi Rustambek Qurbonovga beramiz. Marhamat, Rustambek. Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari, ommaviy axborot vositalari vakillari, qadrli do'stlar. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017 yil 19 mayidagi farmoniga asosan tashkil etilgan. Bugungi kunda qo'mita mamlakatimizdagi 147 milliy madaniy markaz va 38 do'stlik jamiyati faoliyati muvofiqlashtirib kelmoqda. Shundan 4 milliy madaniy markaz va 2 do'stlik jamiyati 2020 yilda tashkil etilgan. 2019 yil 15 noyabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti millatlararo munosabatlar sohasida O'zbekiston Respublikasi davlat siyosati konsepsiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonni imzoladilar. Farmonda millatlararo munosabatlar sohasida O'zbekiston Respublikasi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari belgilab berildi. Mazkur konsepsiya millatlararo munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalarini yanada rivojlantirish sohasida davlat organlari va tashkilotlarining, mahalliy ijro etuvchi hokimiyat organlarining, fuqarolik jamiyati institutlarining bilan o'zaro hamkorlik darajasi yanada oshirishga ko'zda tutadi. Bugun yurtimizda 130 dan ortiq millat va illat, 16 diniy konfessiya vakillari hamjihatlikda bir oila farzandligidek yashab, mamlakat taraqqiyotida munosib hissa qo'shib kelmoqda. Qolaversa, respublikamizda ta'lim 7 tilda: o'zbek, qoraqalpoq, rus, tojik, qozoq, qirg'iz va turkman tillarida olib boriladi. Aksariyat milliy madaniy markazlarida yakshanba maktablari tashkil etilgan. Ularda yoshlarga o'z ona tilini va davlat tili, urf-odat va an'analar, madaniyat va san'at yo'nalishlarida bilim berib boriladi. Quvonarlisi, respublikamizdagi barcha milliy madaniy markazlar davlat miqyosidagi umumxalq bayramlari tadbirlarida faol ishtirok etib keladi. Mustaqillik bayramiga bag'ishlab o'tkaziladigan O'zbekiston umumiy o'yimiz Vatan bitta, vatan yagona, bizning kuchimiz birlik va hamjihatlikka kabi festivallar millatlararo do'stlik rishtalarining yanada mustahkamlanishiga xizmat qilmoqda. Hozirgi notinch va tahliqali zamonda yurtimizda millatlararo tinchlik, dunyo hamjihat oldida turgan insoniyat duch kelayotgan murakkab muammolar, xavf-xatarlarni birgalikda bartaraf etishdi. Turli tahdidlarning oldini olishda barcha ezgu niyatli insonlarni, ayniqsa qo'shni mamlakatlar bilan birgalikda nufuzli xalqaro tashkilotlarning sa'y-harakatlarini birlashtirishni bugun hayotning o'zi taqozo etmoqda. O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmaniston davlatlarining o'zaro do'stligi qanchalik mustahkam bo'lsa, davlatimiz ham shuncha mustahkam bo'ladi. Millatlararo totuvlik, o'zaro do'stlik rishtalarini yanada rivojlantirish haqida 2020 yil 29 dekabr kuni
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti muhtaram Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisga navbatdagi murojaatida ham ta'kidlandi. Parlamentga murojaatnomada Prezidentimiz tomonidan ko'tarilgan masalalar orasida hududimizda yashab kelayotgan ko'p millatli xalqimizning asosiy do'stona munosabatlarini yanada mustahkamlashga qaratilgan tashabbuslari, shu sohada davlatimiz rahbari olib borayotgan oqilona siyosatining namunasi ekanligini yana bir qarra isbotlaydi. O'tgan yilgi murojaatnomada 30-iyul xalqaro do'stlik kuni munosabati bilan do'stlik haftaligini tashkil etish hamda ushbu haftalik doirasida do'stlik xalqaro forum festivalini o'tkazish taklifi ilgari surildi. Shuningdek, xalqaro do'stligi ko'krak nishonini ta'sis etish haqidagi tashabbus ham qo'llab-quvvatlandi. Bu yil esa ushbu sanani O'zbekistonda Xalqlar do'stligi kuni deb belgilash taklifi ilgari surilgan tashabbuslarning mantiqiy davomi bo'ldi. Mazkur masala O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senatining 5-fevraldagi 12-yalpi majlisida muhokama qilinib ma'qullandi. Mamlakat parlamentining ikki palatasi tomonidan qabul qilinib ma'qullangan Xalqlar do'stligi kunini belgilash to'g'risidagi qonunga Prezident imzo chekib, matbuotda e'lon qilingan kundan boshlab yuridik kuchga kirdi. Yangi bayram O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmonlari bilan rasmiy ravishda qabul qilindi va har yili mamlakatda keng nishonlanadi. Xalqlar do'stligi kuni insonlar, xalqlar, davlatlar, umuman olganda jamiyatning turli qatlamli hamda tuzilmalar o'rtasidagi hamjihatlik, bag'rikenglik, millatlararo totuvlikni mustahkamlash va do'stlik aloqalarini yanada rivojlantirishga xizmat qiladi. Qo'mitamiz o'z navbatida bu bayramni yuqori darajada o'tkazishga tayyorgarlik ishlarini boshlab yubordi. Murojaatnomada qayd etilgan yana bir muhim masala bu prezidentimizning 2005-yilgacha mamlakatimizga kelib doimiy yashayotgan fuqarolarning fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga ham to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston fuqaroligi beriladi degan takliflari. Bunda yillar davomida O'zbekiston fuqaroligini olishni orzu qilib yashayotgan fuqarolarning orzu umidlari ijobat bo'ldi. 1995-yilgacha yurtimizda kuchib kelganlarga O'zbekiston fuqaroligini to'g'ridan-to'g'ri berish tartibi belgilandi. Bu bilan 50 million nafardan ortiq shaxslarga fuqarolik olish imkoniyati yaratildi. Bu ham inson huquqlarini ta'minlash borasida yurtimizda amalga oshirilayotgan ishlarning yana bir tasdig'idir. Bilamizki, hozirgi kunda dunyoning ko'plab mamlakatlarida etnologiya va antropologiya bo'yicha malakali mutaxassislarni tayinlanadi. Biroq bu shu kungacha mamlakatimizda ayni yo'nalishda kadrlar tayinlash tizimi mavjud emas edi. Mamlakatimizda oxirgi 30 yil davomida etnologiya yo'nalishida kadrlar deyarli tayinlanmagan. Shu sababli o'sib kelayotgan yosh kadrlarni tayyorlash davlatimiz rahbarining shu sohaga ko'rsatayotgan e'tiborining yorqin namunasidir. Quvonarlisi, prezidentimiz muhtaram Shavkat Mirziyoyevning mamlakatimizda millatlararo totuvlikni ta'minlash borasida yurg'izayotgan oqilona siyosat tufayli 2019-yildan boshlab O'zbekiston Milliy universitetida etnologiya va ijtimoiy antropologiya bo'yicha yangi yo'nalish tashkil qilindi. Shuningdek, amaliy etnologiya laboratoriyasi tuzish taklifi ham davlatimiz rahbari tomonidan qo'llab-quvvatlandi va 2020-yil avgust oyi mazkur laboratoriyaning faoliyati ishga tushdi. Hozirda mazkur fakultetda 39 ta talaba bakalavr yo'nalishiga qabul qilindi, 28 ta talaba magistrlik darajasini olish uchun soha sir asrorlarini chuqur o'rganmoqda. Hurmatli anjuman ishtirokchilari. Ta'kidlash kerakki, ushbu yo'nalishdagi talablar mamlakatimizning va talabalar mamlakatimizning va mintaqamizda yashayotgan turli millatlar, illatlar, urug'larning o'ziga xosliklari, hududlarning etnik qiyofasi bo'yicha bilim olib, millatlararo munosabatlar sohasidagi ustuvor yo'nalishlarini anglash orqali hozirgi holat, ularning sabablari, ildizlarni o'rganish, monitoring qilish va bu borada muammolarni bartaraf etish bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lib yetishadilar.
Bu zaminda istiqomat qilayotgan turli millat vakillari O'zbekiston umumiy o'yimiz shiori ostida birlashib to'y tantanalar, turli bayramlarni birgalikda nishonlanishadi. Eng asosiysi barcha qardosh va birodar vatandoshlarning milliy urf-odatlarini asrab-avaylash uchun zarur sharoit yaratilgan. Bugungi kunda xalq diplomatiyasi mamlakatlar o'rtasida o'zaro ishonch va yaxshi qo'shnichilik mustahkamlash, qo'shni mamlakatlar bilan madaniy gumanitar aloqalarni kengaytirishga muhim ahamiyat kasb etadi. Shu o'rinda do'stlik jamiyatlarining o'rni alohida ta'kidlab o'tish o'rinlidir. Ma'lumki, hozirgi kunda 10 milliondan ortiq vatandoshlarimiz xorijda yashab kelishadi. Bular etnik o'zbeklar va O'zbekistondan chiqqan turli millat vakillaridan iborat fuqarolar. Ular tomonidan 170 ga yaqin jamiyat va tashkilotlar tuzilgan. Mamlakatimizning siyosati ular bilan yaqin aloqalarni tiklashga qaratilgan. Dunyoning ko'plab mamlakatlaridagi vatandoshlarimizga ko'maklashish, ular bilan aloqalarimizni yanada mustahkamlash masalalari qo'mitamiz tomonidan olib borilayotgan asosiy yo'nalishlardan hisoblanadi. Davlatimiz rahbarining vatandoshlar jamg'armasini tuzish taklifi xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarning mavjud muammolarini bartaraf etishda, shuningdek, ular har tomonlama qo'llab-quvvatlashga mustahkam asos bo'la oladi. Muhtaram do'stlar, qo'mita har yili yurtimiz bo'ylab hamda xorijda istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz va turdosh tashkilotlar bilan birga ko'plab qiziqarli tadbirlar o'tkazib keladi. Men afsuski, o'tgan yili dunyoda keng tarqalib, yurtimizga ham kirib kelgan koronavirus pandemiyasi sababli rejalashtirilgan bayramlarni o'tkazish imkoni ancha chegaralandi. COVID-19 pandemiyasi munosabati bilan hukumatimiz tomonidan fuqarolarning salomatligini asrash va pandemiyaning keng tarqalish ketishini oldini olish maqsadida ko'plab tadbirlar onlayn rejimda masofadan turib ishlab tadbirlarni amaliyotga joriy etildi. Koronavirus pandemiyasiga qarshi kurash davrida mamlakatimiz yana bir jiddiy sinovga duch keldi. Buxoro viloyatida jiddiy zarar keltirgan tibbiy ofat, Sirdaryoda suv omborining o'pirilishi ko'p millatli xalqimizni yanada birlashtirdi. Joriy yilning 1-may kuni Sirdaryo viloyatidagi Sardoba suv ombori tog'ining bir qismi o'pirilib, aholi xonadonlari va ekin maydonlarini suv bosish oqibatida yuzlab yurtdoshlarimiz boshpanasiz qoldi. Suv toshqini Sardoba, Oltinkul va Mirzaobod tumanlari aholisi va ekin maydonlari katta talafot yetkazdi. Ko'plab qo'ylar, yo'llar, kommunikatsiya tizimlari vayron bo'ldi. Shu bois qo'mita tashabbusi bilan tashkil etilgan mehr-muruvvat tadbirlariga mamlakatimizda faoliyat olib borayotgan turli millat madaniy markazlar va do'stlik jamiyatlari faollari ham qo'shilishdi. Poytaxtimizdagi Pushkin haykali yonida Sirdaryo viloyatiga tabiiy ofatdan jabr chekkan hamyurtlarimizga ko'maklashish maqsadida yordam qabul qilish punkti tashkil etildi. Yurtimizda faoliyat olib borayotgan Uyg'ur, Qozoq, Yahudi, Nemis, Polak, Rus, Ukrain, Tatar va boshqa milliy madaniy markazlar mehr-muruvvat va saxovat ko'rsatib, jabr ko'rganlar va talafot oqibatlarini bartaraf etayotganlarga o'zlarining insoniylik yordam qo'llarini cho'zishi, ofatdan zarar ko'rgan va ehtiyojmand oilalarga uy-ro'zg'or buyumlari, korpa-yostiq, kiyim-kechak va oziq-ovqat mahsulotlarini tarqatib berishdi. Albatta, bu kabi sa'y-harakatlar yurtimizda hukm surayotgan millatlararo totuvlik va bag'rikenglik, turli millat vakillarining tinch totuv yashashiga og'ir damlarda bir yoqadan bosh chiqarib qiyinchiliklarni birgalikda yengishga zamin bo'ldi. Shuningdek, jamiyatda millatlararo totuvlik va bag'rikenglik muhitini mustahkamlashga qaratilgan ishlarimizni sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqish rejalari ham bizning zimmamizga katta mas'uliyat yuklaydi va oldimizda qo'yilgan rejalarimizni talab darajasida bajarishga undaydi. O'ylaymanki, matbuot anjumani davomida
Hurmatli ommaviy axborot vositalari vakillari o'zlarining qiziqtirgan savollarga yetarli darajada javob oladilar. E'tiboringiz uchun rahmat. Katta rahmat Rustam aka ma'lumotlar uchun. Biz jonli efirdamiz, vaqtimiz chegaralangan. Endi qo'mita faoliyati jurnalistlar, ommaviy axborot vositalari vakillari, jamoatchilik, umuman xalqimiz uchun qiziq. Jurnalistlardan o'ylaymizki, savollar bor. Bizda ham mana biz jonli efirda kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan ham fikr mulohazalar kelyapti. Hozir endi so'zni Azamat akaga bersak, Azamat Toshov qo'mita raisi o'rinbosari. Hozir endi Rustam aka aytmagan eng muhim jihatlarda siz qisqa bir fikrlarda aytsangiz, bir muloqot shaklida tashkil qilsak, jamoatchilik uchun ham qiziq, bizni kuzatayotgan teletomoshabinlar uchun ham qiziq bo'la qiziqarliroq bo'lardi. Marhamat Azamat aka. Katta rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli matbuot anjumani ishtirokchilari. Men o'zim so'zimda millatlararo munosabatlar sohasida O'zbekiston Respublikasi davlat siyosat masalalarini kengroq yoritmoqchi edim. Sababi millatlararo totuvlik va bag'rikenglikni ta'minlash, xorij mamlakatlar bilan madaniy ma'rifiy aloqalarni kengaytirish masalasi hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonlaridan ishlab chiqilgan harakatlar strategiyasining 5-chi yo'nalishida ustuvor vazifa etib belgilangan. Shu munosabat bilan mana hozir raisimiz aytib o'tganlaridek 2017 yilda biz qo'mitamiz tashkil topgan. Bu narsala millatlararo munosabatlar masalasi, millatlararo totuvlik, bag'rikenglikni ta'minlash masalasida prezidentimizni mana bu o'tgan 2017-20 yillarda 3 farmonlari, 3 qarorlari, bundan tashqari Vazirlar Mahkamasini 10 qarori, davlat rahbari tomonidan 2 yo'l xarita hamda Vazirlar Mahkamasi tomonidan 8 chora-tadbirlar rejasi tasdiqlangani ham bu masalaning qanchalik biz uchun ahamiyatli ekanligini tasdiqlaydi. O'tgan davr mobaynida bizning qo'mitamiz masalan 20 yilda aytadigan bo'lsak, bitta qonun va 4 Vazirlar Mahkamasi qarori ishlab chiqildi qo'mita tomonidan, shundan qabul qilingani bittasi millatlararo munosabatlar sohasida jamoatchilik nazoratini yo'lga qo'yish maqsadida Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 17 noyabrdagi viloyatlar va hamda tuman hokimliklari huzurida millatlararo totuvlik, hamjihatlik va bag'rikenglikni ta'minlash masalalariga bag'ishlangan jamoatchilik kengashlarini tuzish to'g'risidagi qarori bo'ldi. Bu bir paytda o'zida hokimiyat hamda nodavlat notijorat tashkilotlarini birgalikda ishlash mexanizmini yaratib beradi. Bundan tashqari biz mana shu respublikamizda yashayotgan 130 dan ortiq millat va elat vakillarini o'z ona tilida ta'lim olishini o'rganib chiqdik. Buning natijasida Vazirlar Mahkamasiga bugungi kunda qo'mita tomonidan kitobxonlikni targ'ib etish masalasida Vazirlar Mahkamasi qaror loyihasida kiritildi. Bu yerda nima maqsad? Maqsad shundan iboratki, bugungi kunda 11 mingga yaqin agar respublikamizda maktab bo'ladigan bo'lsa, shundan 1865-tasi 6 tilda boshqa, o'zbek tilidan tashqari boshqa tillarda ta'lim beradi. Maqsadimiz ularni ona tilida ta'lim olishi uchun ularga badiiy adabiyotlarni o'z ona tilida yetkazib berish hamda o'sha o'quv qurollarini o'z ona tilida yetkazib berishni maqsad qilib qo'yganmiz. Bu narsa davlat rahbarining topshiriqlari bilan, demak, 2021 yilda respublika byudjetidan pul ajratilgan holda tekin yetkazib beriladi. Bundan tashqari yurtimizda yashayotgan millat va elatlarni madaniyatini, urf-odatni, an'analarini rivojlantirish maqsadida hunarmandchilikni rivojlantirish masalasini ham o'rganib chiqdik. O'tgan yili 20 yil 31 avgustda Vazirlar Mahkamasining hunarmandchilikni rivojlantirish shu orqali ish o'rinlarini yaratish masalasidagi chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi. Bu yerda muhim narsa shundan iboratki, bu chora-tadbirlar rejasida viloyatlarda turli millat vakillari agar hunarmandchilik bilan shug'ullanadigan bo'lsa, demak hokimliklar ularga davlat hisobida turgan bo'sh binolarni tekin nol stavkada taqdim etadi. Bundan tashqari eng asosiy narsa hunarmandchilik mahsulotini ishlab chiqargandan keyin uni sotish muammosi bo'ladi. Bu masala ham bu yerda o'zini ifodasini topgan. Demak bozorlarda hokimlik tomonidan ularga imkoniyat yaratib beradi. Agar bu mahsulot juda yaxshi bo'lsa, tashqi bozorga ham bizni vazirlik idoralarimiz orqali sotish imkoniyati yaratib beriladi. Undan tashqari o'tgan yil o'zida qo'mitamiz tomonidan mana shu milliy madaniy markazlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi orqali 2 milliarddan oshiq pul ajratildi. Ularni qo'llab-quvvatlashga shundan 600 millionni to'g'ridan-to'g'ri ularga kompyuter texnikasi, printer hamda milliy liboslar olib berishga qaratilgan bo'lsa, undan qolgani, demak, ularni turli maqsadlarda o'zini urf-odatini, an'analarini hamda madaniyatini rivojlantirishga ishlatishlari mumkin. Umuman aytadigan bo'lsak, mana o'tgan davrda 2017-20 yillarda bizning qo'mitamiz tomonidan 7912 tadbir o'tkazilgan. 2020 yil o'zida 1532.
Şunda en asosiyisi o'tgan yili ko'pchilikda xabari var. Biz oxirgi yilda davlat rahbarini demak Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasidagi ma'rifat va diniy bag'rikenglik rezolyutsiyasini qabul qilganlardan keyin O'zbekistonda bag'rikenglik haftaligini o'tkazish an'anaga aylandi. Bu 16 noyabr atrofida demak bir hafta davomida biz bag'rikenglik haftaligini o'tkazamiz. O'tgan yil ham biz o'tkazganmiz. Bu yerda bir hafta davomida bir qancha tadbirlar amalga oshirildi. Shulardan eng muhimi men o'ylaymanki bu xalqaro konferensiya. Bizning xalqaro konferensiyamiz diniy bag'rikenglik masalasiga qaratildi. Bu yerda qo'shni davlatdan tashqari Amerika Qo'shma Shtatlari hamda boshqa manfaatdor mamlakatlar vakillari hamda elchixonalar ishtirok etdi. Albatta men o'ylaymanki bu sohada ishlarimiz juda ko'p. Mana yana bitta narsani men misol sifatida keltirishim mumkin. Mana 2019-yilda 15-noyabrda prezidentimizning alohida farmonlari bilan O'zbekiston Respublikasida millatlararo munosabatlar sohasidagi O'zbekiston Respublikasi davlat siyosati konsepsiyasi qabul qilingan, uni yo'l xaritasi ham qabul qilingan. Yo'l xaritasida 27 banddan iborat chora-tadbirlar belgilangan. Bu chora-tadbirlarni amalga oshirish mexanizmi yaratish maqsadida prezidentning maslahatchisi rahbarligida komissiya tuzilgan. Shu sababli 2020-2021 yillarda juda katta tadbirlar amalga oshiriladi. Shulardan bittasini men aytib o'tishim mumkin. Etnomadaniy infratuzilmani rivojlantirishga qaratilgan ishlar. O'tgan yili mana biz xursand bo'lib aytishimiz mumkin, pandemiyaga qaramasdan respublikamizda bir nechta o'sha millatlarning madaniyat uylari foydalanishga topshirildi. Shulardan bittasi masalan Samarqandda Nurafshon madaniyat saroyi bo'ladigan bo'lsa, undan keyin Toshkent viloyati Yuqori Chirchiq tumani Guliston mahallasida Millatlar do'stligi saroyi, undan keyin yaqinda mana dekabrda biz Toshkent viloyati Chinoz tumanida Yeshonobod mahallasida Yeshonobod madaniyat saroyini foydalanishga topshirildi. Bu ham juda katta bir e'tiborli namunasi deb bilaman, chunki bu yerda o'sha yashayotgan barcha millat vakillari uchun bir xil teng sharoit yaratiladi. Buning natijasida men o'ylaymanki, kelajakda bizning yurtimiz bundan-da tinch bo'ladi. Keyingi masala jamoatchilik nazoratini biz aytib o'tdik. O'tgan yili bizda qo'mitamiz tarixida yangi bir sahifa ochildi desak bo'ladi. Sababi bizni qilayotgan ishlarimiz, bizni faoliyatimiz to'g'risida Senatda hisobot eshitiladigan bo'ldi. Birinchi marta o'tgan yili qo'mitamiz raisi Senatda 9-dekabr kuni, demak, millatlararo munosabatlar sohasidagi amalga oshirilayotgan islohotlar, ularning natijalari, bu holat to'g'risida Senat majlisida hisobot berdilar. Bu ham o'ylaymanki, kelajakda bizning ishimizning samaradorligini oshiradi. Sababi Senatda biz bilamizki, turli millat vakillari faoliyat yuritadi. Undan tashqari 2019-yil o'tkazilgan saylovlarda barcha yurtdoshlarimiz turli millat vakillarini parlamentga saylaganlar. Masalan, Qonunchilik palatasida ham hozirgi kunda turli millat vakillari faoliyat yuritayapti. Shu uchun hozirgi aytib o'tilgan narsalar bular tizimli ravishda olib borilyapti. Deylik, bizda o'sha xalqlar do'stlik kunini belgilash to'g'risida qonunni prezident tomonidan imzolanishi, undan oldin xalqaro do'stlik kunini bizda do'stlik haftaligi forum festival o'tkazib, tadbirlar o'tkazilishi, undan keyin mana xalqlar do'stligi ko'krak nishonini ta'sis etilishi, bu nimadan darak beradi? Bu shundan darak beradiki, yurtimizda yashayotgan boshqa millat vakillari bizni respublikamizni rivojiga hissa qo'shayotgan bo'lsa, biz albatta ularni mehnatini rag'batlantirishimiz kerak. Bu qaysidir ma'noda ko'krak nishon bo'ladimi, qaysidir ma'noda bayram bo'ladimi? Demak, biz ularni doimiy ravishda qo'llab-quvvatlashimiz kerak. Bu bizni o'sha respublikamiz konstitutsiyasida ham ko'rsatilgan. Bundan tashqari mana bugun 21-yil rejalarimiz haqida gapiradigan bo'lsak, 21-yilda ham bizda juda katta rejalarimiz bor. Shulardan bittasi masalan hozir aytib o'tildi yuqorida prezidentimiz murojaatnomalarida tashqi siyosatda asosiy ustuvor yo'nalishlardan biri bu qo'shni davlatlar, Markaziy Osiyo davlatlari bilan munosabatlarni yanada yaxshilash masalasini ko'targan edilar. Shu munosabat bilan bizning qo'mitamiz tomonidan Markaziy Osiyoda millatlararo totuvlik masalasida xalqaro konferensiya o'tkazish rejalashtirilgan. Bu yil bilamiz, respublikamizda katta tadbirlar o'tadi. Sababi mustaqilligimizni 30 yilligi munosib nishonlanish arafasida turibmiz. Shu munosabat bilan albatta bizning yurtimizda yashayotgan barcha millat va elat vakillari bu tadbirlarda o'zlarini ishtiroklarini ko'rsatadilar. Sababi bizni har bir tadbirimiz albatta bizning yonimizda yashayotgan turli millat vakillari ishtirokida bo'ladi. Shu uchun qo'mitamiz tomonidan butun respublikamiz hududida, nafaqat Toshkent shahrida, viloyatlarda ham o'sha barcha millatlar yashayotgan
hududlarda festivaller, turli tadbirlar, seminarlar, davra suhbatlari o'tkazish rejalashtirilgan. Men o'ylaymanki, bu narsa bu yil ham 21 yilda o'zini ijrosini topadi. Undan tashqari hali aytganimizda noyabr oyida biz bag'ri kenglik haftaligini nishonlash niyatidamiz. Agar imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, demak bir hafta davomida yana mana shu respublikamizda amalga oshirilayotgan millatlararo munosabatlar sohasidagi davlat siyosatini amaldagi ijrosini ko'rishga imkon bo'ladi. Men mamnuniyat bilaman shu etnomadaniy infratuzilmani rivojlantirishda Farg'ona viloyati tajribasini aytmoqchiman. Chunki bu juda katta qo'llab-quvvatlandi o'sha milliy madaniy markazda 8 ta milliy madaniy markaz bo'ladigan bo'lsa Farg'ona viloyatida. Shundan bittasi o'zi 20 yilda tashkil topgan bu Turk milliy madaniy markazi. Bularga Farg'ona viloyat hokimligi tomonidan har biriga 62 million so'mdan pul ajratildi. Bu o'zini o'sha ustav deydi. Endi faoliyatini rivojlantirish uchun, madaniyatini rivojlantirish uchun, urf odatini saqlab qolish uchun, asrab avaylash uchun. Undan tashqari har biriga bularga demak bittadan Damas avtomobili taqdim qilindi. Buni sababi biz yuqorida aytib o'tdik, 2018 yilda prezidentimiz tomonidan 54-30 sonli farmon imzolangan. Bu yerda prezident o'zlarini farmonlari orqali topshiriq berganlarki, butun respublikamiz hududlarida do'stlik uylari tashkil etiladi. Bu shu paytgacha bo'lmagan narsa, chunki davlat hisobidan viloyat markazida yoki Toshkent shahar markazida do'stlik uylari tashkil etilib, ushbu do'stlik uylarida milliy madaniy markazlarni joylashtirish bepul, nol stavkada joylashtirib, ularga imkoniyat yaratish. Hozir qaysidir viloyatlarda bu masala yechilmagan, lekin 21 yilda yechish arafasida turibmiz. Men o'ylaymanki, bu masala yechilgandan keyin o'sha milliy madaniy markazlarning faoliyati yana ham jadallashadi. Murojaatnomada davlat rahbari juda katta e'tibor berdilar nodavlat notijorat tashkilotlari faoliyatiga. Bu nimada ko'rinishi? Masalan, ajratiladigan pul 60 milliard so'm ajratiladigan bo'ldi mana 21 yilda. Kecha men eshitib xursand bo'ldim, jamoat fondi, Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi bu haqda o'z faoliyati haqida hisobot berdi. Shu yerda ham aytib o'tildiki, demak bu milliy madaniy markazlarni yana ham imkoniyat kengaydi. Mana shu 60 milliard puldan bir qismi demak milliy madaniy markazlarga ajratiladi. Ular o'zini demak madaniyatini rivojlantirishi mumkin, boshqa masalada. Rahmat. Rahmat. Azamat aka, biz jonli efirdamiz. Uzr so'raymiz. Endi boshqa yana batafsil ma'lumotlar mana press-reliz shaklida ommaviy axborot vositalari vakillariga tarqatilgan. Yana eng muhim masalalarni internet saytlar va boshqa ommaviy axborot vositalarida o'qish mumkin bo'ladi. Endi mavzu bo'yicha bir qisqa savol-javoblarga ham o'tsak, jurnalistlarda bugungi matbuot anjumanida ishtirok etayotgan vakillarda fikrlar, mulohazalar bo'lsa, marhamat. Kimdan boshlaymiz? Kimda savollar bor? Marhamat, keling. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Assalomu alaykum. Novost O'zbekiston internet nashridan Lobar Mirzo. Hozir kunda umuman qo'mita faoliyati haqida biz qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik. Men bitta narsani bilmoqchimanki, umuman o'sha qo'mita raislari bilamanki, beg'araz, bepul o'sha qo'mitada faoliyat yuritadi. Ularni qachon rag'batlantiriladi? Shu haqda ham qisqacha. Milliy madaniy markazlar demoqchisiz, rahbar. Milliy madaniy markazlar. Bizda binomizda do'stlik saroyi deyiladi. Bu bino hozir 14 ta respublika va 23 ta shahar, Toshkent shahar milliy madaniy markazlar joylashtirilgan. Ular umuman arenda pulini to'lashmaydi va ularni faqat kommunal to'lovga. Lekin shu milliy madaniy markazlarni oborayotgan sa'y-harakatlari juda ham katta davlatimiz rahbariyati tomonidan, muhtaram prezidentimiz shaxsan tomonlaridan katta baho beriladi. Bitta misol tariqasida aytishim mumkin, mustaqillik davrida 170 dan ortiq millatlar, milliy madaniy markazlar faollari davlat mukofotlari bilan mukofotlangan bo'lsa, 17 tasi O'zbekiston qahramon unvonini olgan. Bu boshqa millatlar vakillari. Bundan tashqari mana hozir muhtaram prezidentimiz tashabbuslari bilan aytildi, biz o'zi tayinladik, masalalarni hammasini qarorga ham kiritdik. Xalqlar do'stlik ko'krak nishonni ta'sis etildi, uni yaqinda tasdiqdan o'tadi. Shu do'stlik haftaligi o'tgan davrida iyul oyida shu eng faol
milliy madaniy markazlar shu ko'krak nishondan muhatlar shu. Katta rahmat. Mana bizga ham kelib tushgan savol. Aha. Nima masalada? Azamat. Ma'lumcha kadrlar masalasi bo'lsa, hamma ma'lumotlar hisobotlar berildi. Marhamat yana azamatga hisob qo'shimcha qiling. Endi bizda milliy madaniy markazlarni rag'batlantirish bu bizni faoliyatimizni asosiy vazifalardan biri hisoblanadi. Sababi bizning vazifamiz ham o'zi milliy madaniy markazlar va do'stlik jamiyatlarini ko'maklashish ularning faoliyatiga uslubiy yordam ko'rsatib, qo'llab-quvvatlashdan iborat. Shuning uchun mana aytib o'tdim, masalan, rag'batlantirish degani biz faqat pulni tushunmaymiz, grantlar ajratilyapti, boshqa masala, kadr masala. Bizda prezidentimizni o'sha millatlararo munosabatlar sohasidagi O'zbekiston Respublikasi davlat siyosati konsepsiyasida bitta bandimiz bor, mana shu kadrlar tayyorlash masalasi. Bu nimadan iborat? Bizda hozir milliy madaniy markazlarimizni raislari, o'rinbosarlari, ularni yoshlar qanoti bor, ayollar qanoti bo'lishi mumkin qaysilarda. Shularga imkoniyat yaratildi Davlat boshqaruv akademiyasida. Agar ular xohlasa, majburiy emas, sababi qonunchilik bo'yicha nodavlat notijorat tashkilotlari bular alohida tashkilot hisoblanadi, davlatga bo'ysunmaydi. Shu uchun biz ularni o'zini ixtiyoriga, xohish istagiga qarab Davlat boshqaruv akademiyasida ta'lim olishiga imkoniyat yaratishimiz mumkin, malaka oshirish mumkin yoki boshqa bir kurslarga qatnashish mumkin. Bu masalada biz bir necha marta murojaat qilganmiz. Bizni milliy madaniy markazlarimiz raislariga bugungi kunda takliflar ishlab chiqilgan. Yaqin kunlarda men o'ylaymanki, bu narsa amalga oshiladi. Agar pandemiya bo'lmaydigan bo'lsa, bu bevosita an'anaviy tarzda bo'ladi. Agar pandemiya davom etadigan bo'ladigan bo'lsa, unda onlayn tarzda o'qitiladi. Bundan tashqari, mana hozir ma'ruzada ham aytib o'tildi. Millatlararo munosabatlar sohasida O'zbekiston Respublikasida kadrlar tayyorlash masalasi bo'lmagan, ko'rilmagan. Nima ma'noda? Bu bo'lgan bizda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix institutida etnologiya bo'lim bo'lgan. Bu yerda olimlarimiz, doktorlar, fan doktorlari, kandidat nauklar ishlagan, lekin yoshlar tayyorlanmagan. Mana bugungi kunda Milliy universitetda tarix fakultetida alohida kafedra ochildi, mana shu etnologiya kafedrasi. Bular etnologiya faqat millatlararo munosabatlar sohasida mutaxassislar tayyorlaydi. Bundan tashqari respublikamizda Farg'ona, Termiz, yana Samarqand universitetlarida mana shu mutaxassislik bo'yicha magistrlar tayyorlanadi. Bu nimaga kerak deysiz mumkin? Men aytib o'tdim, o'tgan yil qabul qilingan 723 Vazirlar Mahkamasi qarorida butun respublikamizni hokimliklari huzurida jamoatchilik kengashlari tashkil etilyapti. Bularga albatta kadr kerak. Endi tasavvur qiling, 200 dan ortiq, 200 ta tuman shahar bo'ladigan bo'lsa 14 ta viloyat, mintaqa. Demak 214 ta kamida xodim kerak bo'ladi. Chunki bu jamoatchilik kengashida o'zini sohasini mutaxassislar ishlash kerak. Bu yerda o'sha jamoatchilik kengashining raisi hokim bo'lgan bilan u yerda a'zolar, masalan, milliy madaniy markazlarni raislari, faollari ham bo'lishi mumkin. Biz ataylab shu narsani qildik, sababi ularning muammolarini o'sha joyda egasi, demak bu prezidentni joylardagi vakili biz bilamiz, hokim hisoblanadi, tuman hokimi, shahar hokimi hamda viloyat hokimi. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu kadrlar masalasi o'z yechimini topadi. Uju 2 yildan buyon qo'mitaning tashabbusi bilan tashkil etilgan kadrlar tayyorlash masalasidagi muammo yechildi. Endi hozir aytib o'tilgandek, amaliy etnologiya laboratoriyasi ishga tushdi. Hozirgi kunda bizning xodimlarimiz bu amaliy etnologiya laboratoriyasi mutaxassislari joylarga chiqib, mana shu bizni xalqimizni faoliyatini o'rganyapti. Rahmat. Rahmat, rahmat. Marhamat, savollarim, javoblarim qisqa lo'nda muxtasarroq bo'lsa, jonli efirdan marhamat. Rustam aka, juda keng chiroyli ma'lumot berdingiz. Mana endi bugungi kunda O'zbekistonni shu millatlararo hamkorlikni mustahkamlashga qaratilgan siyosatini ma'lumotki butun qo'shni mamlakatlarga ham nima deydi, e'tiron qilib ko'rsatsa arziydi degan ishlar bo'lyapti. Ayniqsa keyingi 2-3 yilda birgina shu Manasda qilingan ishlarning o'zini hozir boshqa joylarda ham yoyadigan juda katta tashabbus bo'lgan. Shuning uchun demoqchimanki, qo'shni mamlakatlardagi o'sha millatlararo o'zimizga o'xshagan qo'mita bilan sizlar shu o'zlaringiz tajriba, o'zaro tajriba almashib borasizlar ham qanaqadir ishlar qilyapsizlar o'zlaringizda. Shuncha katta tajriba to'plangan, endi buni albatta kengroq yoyilsa yana ham maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu bitta, birinchisi. Ikkinchisi, mana bu o'tgan yili 7 ta yangi milliy madaniy markazlar tashkil etildi deyapsizlar. Ular qaysilar, agar iloji bo'lsa aytsa bo'ladimi? Lekin mana bu yil ham shuni kengaytirish borasida qanaqadir takliflar, qanaqadir shu rejalar bormi? Buning uchun qanaqa shart bo'lishi kerak? Qancha millat bo'lishi kerak shunaqa milliy madaniyat markazini tashkil qilish uchun? Shular haqida ham ma'lumot bersangiz, rahmat. Birinchi savolga Feruzbekov javob beradi, keyin Azamat aka. Marhamat, Feruzbek, marhamat. Rahmat savolingiz uchun.
Birinchi savol bo'yicha javob bermoqchi bo'lsam, o'zi boya ta'kidlab o'tganlardek, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 19-maydagi farmoniga asosan xorijdagi vatandoshlar va do'stlik jamiyatlarining faoliyatini muvofiqlashtirish qo'mita asosiy faoliyatlaridan biri hisoblanadi. Shu doiradan kelib chiqib, qo'mita o'sha 2017 yildan bugungi kungacha bo'lgan davrimizda qo'shni davlatlar Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston shu bilan birga Rossiyadagi davlat hamkor tashkilotlari bilan aloqalarni yo'lga qo'yilgan. Misol uchun aytishimiz mumkin, 2018 yil iyun oyida Qozog'istonda xuddi qo'mita faoliyatiga o'xshab o'g'iradigan faoliyat yuritadigan Qozog'iston xalq assambleyasi. Shu bilan birga 2019 yil 15 noyabr kuni Qirg'iziston hukumat huzuridagi mahalliy o'z-o'zini boshqarish va millatlararo munosabatlar davlat agentligi. Shu bilan birga Tojikiston xorijiy mamlakatlar bilan madaniy aloqalar jamiyati bilan hamkorlik memorandumlari yo'lga qo'ygan va bu borada tizimli ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Shu bilan bir qatorda aytib o'tishimiz mumkinki, qo'shni davlatlarda istiqomat qilayotgan millatdoshlarimiz, ular tomonidan tashkil etilgan do'stlik jamiyatlari bilan ham bevosita to'g'ridan-to'g'ri hamkorlikni yo'lga qo'yib kelmoqda va ular bilan hamkorlikda ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Misol uchun aytib o'tishim mumkin, bugunning o'zida Alisher Navoiy tavallud kuniga bag'ishlab Qozog'istonda istiqomat qilayotgan shu o'zbeklar jamiyatlari bilan hamkorlikda Alisher Navoiy 580 bir xalqaro konferensiya, onlayn konferensiya tashkil etildi. Unda O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, Turkiya, Ozarbayjon davlatlari bilan hamkorlar bilan bevosita shu Alisher Navoiy tug'ilgan kuni nishonlandi. Bugun yorqin misol sifatida aytib o'tishimiz mumkin. Katta rahmat sizga. Marhamat Azamat aka, yangi tashkil qilinayotgan milliy madaniy markazlar haqida qisqacha ma'lumot bersangiz, marhamat. 7-ta milliy madaniy markazni turli millat vakillari, shu jumladan aytib o'tganimdek, Farg'onada Turk milliy madaniy markazi viloyatda tashkil topgan, undan tashqari Toshkent viloyati Chinoz tumanida Qozoq milliy madaniy markazi tashkil topgan. Undan tashqari Surxondaryoda bir nechta Tojik milliy madaniy markazi tuman filiallari tashkil topgan. Bularni bizga respublikamizda shunaqa bir sharoit yaratilganki, hech kim nazorat qilmaydi bularni. Biz faqat ko'maklashamiz. Ular faqatgina o'zi o'sha hududda yashayotgan millat vakillari yig'ilib shu qarorga kelsa, demak ular Adliya vazirligiga yoki o'sha Adliya vazirligini boshqarmalariga murojaat etadi, o'zini ta'sis yig'ilishini o'tkazadi, bu konferensiya deydi, saylov konferensiyasi deydi. Shu orqali bular o'zi murojaat qilib, demak ro'yxatdan o'tishi mumkin. Ro'yxatdan o'tgandan keyin agar bizga murojaat qilsa, biz ularni qo'llab-quvvatlaymiz. Qaysi ma'noda qo'llab-quvvatlaymiz? Hozir aytganimizdek, bizda imkoniyatlar ko'p. Demak, viloyatlarda biz bo'limimiz bo'lmasa ham, biz hokimliklar bilan hamkorlik qilamiz. O'sha uchun bu narsa tizimli yo'lga qo'yilgan. Bu 21 yilda ham agar shunaqa holatlar bo'ladigan bo'lsa, biz qo'llab-quvvatlaymiz. Doim bizni bu masalada siyosatimiz ochiq siyosat. Nodavlat notijorat tashkilotlari bevosita o'zi rahbarlik qiladi, o'zi faoliyatini o'zi yuritadi. Biz bilan hamkorlik qilishi mumkin, katta rahmat. Rahmat. Yana bitta savol, mana qo'mita tashkil qilingandan keyin o'sha qo'mita joylashgan hududda do'stlik saroyi tashkil qilindi. Yonida tagi o'sha sobiq Bobur bog'i do'stlik bog'iga aylantirildi, lekin o'sha bog'dagi rekonstruksiya qurilish ishlari hali yakuniga yetmadi. Ya'ni shu masala bo'yicha ham bu yilda bir yangilik bo'ladimi, qurilish bir oxiriga yetadimi degan savol. Yangilik bor. Shu qo'mitani va jamoatchilikning taklifiga inobatga olib, oldin davlat xususiy sherikchilik asosida investorni topib, uni rekonstruksiya qilish borni taklif kiritiluvdi, tayinlanyapti. Lekin hamma investorlar bergan 4 ta investor taklifimini bog'ni obodonlashtirishdan tashqari o'zi bir narsa qurmoqchi edi shu bog'. Lekin davlatimiz rahbariyati tomonidan topshiruv berildi. Bu bog' tarixda eng ko'kalamzor, eng dam olish bog'i bo'lgan tarixda. Bobur bog'i hisoblanar edi. O'shaning uchun topshiruv berilgan, hozir Vazirlar Mahkamasining qarori chiqdi. Bog' shahar hokimiyati qaramog'iga yana topshirilib, do'stlik bog'ini shahar o'zini kuchimini mablag' topib, nobyudjet mablag'dan qaytadan tiklab, bu yil to'liq rekonstruksiyadan o'tkazadi. Hech qanaqa qurilishlar, attraksionlar, hech narsa bog'da bo'lmaydi. Faqat dam olish bog'i bo'ladi. Rahmat. Bu yil endi mana pandemiya tufayli xorijdagi vatandoshlarimiz O'zbekistonga kelishi qiyin bo'ldi. Umuman
ular turli yordamga, mablag'ga muhtoj bo'lish holatlari kuzatildi, masalan Rossiya Federatsiyasi yoki boshqa hududlarda. Shunaqa jarayonda o'sha hududlarda ishlayotgan o'zbeklar o'zaro birlashib, qandaydir yordam berish, qandaydir jamg'armalar tashkil qilish bir amaliyoti yo'lga qo'yildi, lekin ular o'zaro qilingan, bir muvofiqlashtirilmagan. Mana yaqinda tashkil qilingan vatandosh jamg'armasini, vatandoshlar jamg'armasini funksiyasi qanaqa bo'ladi? Bu jarayonda qo'mitaning o'rni qanaqa? Undagi jamg'armadagi mablag'lar qanday moliyalashtiriladi? Kimlarga berilishi mumkin? Shu haqda agar ma'lumotlar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Rahmat savolingiz uchun. Avvalo aytib o'tishimiz kerakki, bu hali taklif, bu hali ishlab chiqilmadi, nima tasdiqlanmadi vatandoshlar jamg'armasini tuzish bo'yicha. Hozirgi davrda bu o'sha ustavini ishlab chiqish va vazifalarini belgilash ishlari jarayoni ketmoqda. Buni hozirgi jarayonda aytib o'tish mumkin, nodavlat notijorat tashkilot sifatida jamg'arma tashkil etish rejalashtiryapti. Biz qo'mitani o'zi bergan takliflari asosida bu xorijda istiqomat qilayotgan, xorijda tashkil etilgan milliy madaniy markazlar, jami vatandoshlar tashkilotlariga ijtimoiy va xalqimiz madaniyati, urf-odatlari, tilini saqlab qolish va rivojlantirish yo'nalishida ko'maklashish nazarda tutilayotgan asosiy qo'mita faoliyati doirasida shu narsa nazarda tutilmoqda. Boshqa iqtisodiy masalalar yoki ijtimoiy masalalarni u ustav tasdiqlangandan keyin, muhokama o'tgandan keyin o'ylaymiz aniq bo'ladi. Demak, masalan, og'ir ijtimoiy ahvolga tushib qolgan shunaqa vatandoshlarimiz ham bo'ladi, ish turli xil baxtsiz hodisa bo'ladi. Shunaqa jarayonlarda ham qo'mita qandaydir ko'mak berish vakolatiga egami yoki shunaqa ko'makni tashkil qilish rejalashtirilyaptimi jamg'armadan tashqari faoliyat qo'mitaga nazar? Yo'q, bu qo'mitaning zimmasiga kirmaydi va asosiy tashqi ishlar vazirining konsullik tashkilotlari zimmasiga kiradi, lekin vatandosh jamg'armani tashchilaridan asosiy bu tashqi ishlar vazirligi, bizani qo'mitamiz, tashqi savdo investitsiya vazirligi, yoshlar ittifoqi kabi qolgan vazirliklar ham tashchili bo'lishadi. Lekin mana shu imkoniyatdan foydalanib, marhamat, qozog'istonlik, rossiyadagi vatandoshlarimiz, ayniqsa etnomadaniy o'zbeklar birlashmalariga katta minnatdorchilik bildirmoqchiman, chunki o'tgan yili pandemiya davrida bilasizlar, juda ham ko'p vatandoshlarimiz qaytish paytida og'ir vaziyatlarga tushib qolishgan, chegarada yig'ilib Rossiyada, keyin Qozog'iston O'zbekiston chegarasida shu bizani vatandoshlarimiz ularni sharoitlarini yengillash hamma choralarni ko'rishdi. Yotadigan joylarini, har kuni ovqatini tashkil qilish juda ham katta ish olib borildi. Bunda o'shaning uchun ularga biz katta minnatdorchilik bildiramiz bu tomondan. Rahmat. Marhamat, yana kimda savol, fikrlar bor? Agar savollar, fikrlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat, 5 daqiqa vaqtimiz qoldi. Marhamat. Keling, mikrofon olib keling, opa, marhamat. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Axborot agentligi muxbiri Usmonova Nazokat. Biz muttasil shu qo'mita faoliyatini yoritib boramiz. Hozir mana Oliy Majlis Parlament komissiyasi tomonidan ham doimiy qo'llab-quvvatlanadi dedingizda. Rustam aka, masalan, milliy markazlar qanaqa loyihalar taqdim etadi? Bu loyihalarning mazmuni qanaqa o'sha? Grant yutish uchun demoqchi. Grant olish uchun shu haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tasizmi? Keyin yana matbuot bilan hamkorlikni kengaytirish bo'yicha qanaqa rejalar ko'rilyapti? Rahmat. Bu yerda katta rahmat sizga savolingiz uchun, juda dolzarb masalani ko'tardingiz. Mana o'tgan yili grantga ishtirok etgan milliy madaniy markazlarning yo'nalishlarini aytishim mumkin. Bu 13 ta yo'nalish bo'ldi. Ular xohlagan yo'nalishi bo'yicha, bu urf-odatini masalan saqlab qolish yo'nalishi bo'ladimi, madaniyatini rivojlantirish bo'ladimi, ona tilini rivojlantirish bo'ladimi, yoki bir farzandlarini o'z ona tilida ta'lim olishini imkoniyatini yaratish bo'ladimi, yoki bir qanaqadir o'zida taniqli insonlar bor, shularni bir hayoti ijodiga bag'ishlangan qanaqadir tadbir o'tkazish bo'ladimi? Bu mana shu yo'nalishlarimiz, madaniyat yo'nalishlari bo'yicha bemalol o'zlarini loyihalarini taqdim etishlari mumkin. Bu jamoat fondi tomonidan ko'rib chiqiladi. Mana bitta misol keltirishimiz mumkin. Bu yil masalan kimdir bir yubiley bo'ladi. Deylikki, qaysidir milliy madaniy markaz tashkil etilganligi 30 yil bo'lgan. Ular buni katta tantana qilishi mumkin. Bu ham demak ularni o'zini o'sha urf-odatini
saqlab qolish, avaylash, keyingi avlodga yetkazishga xizmat qiladigan narsa, madaniyatini rivojlantirishga xizmat qiladigan narsa. Demak, buni jamoat fondi o'sha yerda komissiya, parlament komissiyasi a'zolari ko'rib chiqadi. Bu yerda deylik, agar qo'pol qiladigan bo'lsak, 600 ta loyiha bo'ladigan bo'lsa, 60 tasi oladi, 10% olishi mumkin-da. Shuning ichidan mana yaqinda o'sha biz aytgan grantimizni ham 30 dan ortiq milliy madaniy markazlar g'olib chiqishdi. Demak, bularni o'sha ko'targan masalalari dolzarb masala. Bu hunarmandchilik rivojlantirish ham bo'lishi mumkin. Chunki hunarmandchilik ham bu doimiy ravishda nazoratda turadigan narsa. Bu nafaqat grant, boshqa tomonlar, masalan, deylik, banklar orqali ham qo'llab-quvvatlanishi mumkin bu milliy madaniy markazni. Katta rahmat. Qo'shimcha bitta aytmoqchi edim. Misol bitta. Bu Qozon milliy madaniy markaz ikkita grant yutib, bitta grant bo'yicha Abay o'zbek tiliga tarjima qilib chop etilib, butun tirajni respublika maktablariga va oliygohlarga tarqatgan. Ikkinchi grant Alisher Navoiy va Abdulla Aripov asarlarini qozoq tiliga tarjima qilib, grant evaziga respublikadagi maktab, qozoq maktablariga tarqatishgan. Bu bunaqa misolni ko'p keltirishimiz mumkin. Katta rahmat. Bugungi matbuot anjumani uchun ajratilgan vaqt yakunlandi. Bugungi matbuot anjumanida ishtirok uchun qo'mita rahbariyatiga, milliy madaniy markazlar faollariga minnatdorchilik bildiramiz, ommaviy axborot vositalari vakillariga. Hurmatli teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt yakunlandi. Keyingi matbuot anjumanlarida ko'rishguncha xayr, e'tibor uchun rahmat, salomat bo'ling.